Adashdim. O'zi qismlarda ham вообще adashib ketdim. Nechinchi qism bo'lsa ham o'zinglar ko'ra olasizlar. Hozir Burunduq. bir kunda oltita qism ham chiqaradi, insofing bormi? Ya, kerak bo'lsa 80 ta qism chiqaraman. Maktab bo'lmaganda edi. Yaqinda kanikul. Yaqinda nima bo'ldi? Kitob topshirib bo'lganimizdan keyin ko'pchilik ham kengaydi. Man o'zi chiqaman по-любому. Men ham chiqaman. Uyda o'tirgim kelyapti. Давай, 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 давай. Mana Endi chaqmoq voy! bo'ldi. Voy beshiring. Nima? Ferma yasash kerak ekan. Kakashga yasadim. Nimaga? Yasursin, kakashga ham kerak. Manda to'qqizta bor. Bermayapsiz. Endi Laziz sana to'qqizta bo'lsa ham, endi san Laziz nima qilishingni aytaymi? Daraxt. Hozir uyga daraxt ekaylik. Chaqmoq uryapti. Fozil chaqmoq ur, Fozil, Fozil uyga chaqmoq, daraxt chaqmoq urib ekaylik. o'ldir Fozil. To'g'ri. Chaqmoq, bash daraxt. Hamma daraxtlarni chopib bo'lgandan keyin ekmaginda uyga olib kel, uyda ekamiz. Voy! Voy basharing. E, ferma, bitta fermani o'zi eplolmaysan-la. Bitta ferma yetmaydi. Bitta ferma esa, ha? Yana bitta ferma esa. Fozil bitta fermada eplolmaysan sen. Ikkita ferma esa edi. Ana ikkita yasadim. Ikkita eplolmaysan ikkitada ham. To'rtdan beshtalab ekib tashlalaring. Nima uchun daraxt chopish kerak? Mana chopqonmiz sekin sekin. Sabr. Kuldizlarga maxsus ishora qilib ochib bermoqchimiz, a? Kuldizlar kiringlar kelib, azizlarga mana masala turapman deb. Почти hamma yog'ini o'rab olamiz. Mana bu yerda qolibdi. Ada ketosmishki? Ustadan xabar oldim. Senga Man xabar oldim a bugun, a? Usta sizni ismingizni biladi. Bitta onam kesildi. Nechtadir video olib tashladi deyman. Atigi 8 ta oldim. Bolalar ko'chada emasmish. Bolalar antan забор dan ko'chaga chiqib ketadi-ku. Shuning uchun eshik yasaylik, doim atak bo'lganda eshikni ochib qo'yamiz. Qanaqa qo'ymoqchisan eshikni? Bolalar anaqadan забор dan chiqib ketishi mumkin-ku lekin. Man uyga ekyapman hammalarini. Ekmagan ko'chaga. Lazi zo'r ideya keldi, qara. Bolalar ham chiqib ketmaydi, kultizlar ham kirolmaydi uyi ichiga. Qara, Mamitga polka qo'yib qo'yamiz. Sakrab-sakrab kirganda o'ldiramiz. Mamitda kelguncha o'ladi-ku. Mayli, bitta polka yasab o'sha yerda to'sib qo'yaman. Nima yasaysiz hozir? 20 taga. 20 taga. Xo'p, bitta забор, yana hozir chop beraman. Tezroq bazani o'rasak qo'yganini Bitta qilib забор tashlaymiz. Hozir yana bitta daraxt chopgan, bitta забор bilan bitta ferma yasaymiz. Уже o'rab qoldik. Ozgina qoldi. Lazi ovqat to'plagan, a? Men ko'chaga chiqishdan endi qo'rqyapman, chiqmasdan. To'pla ovqat. Bo'pti. Ko'p yo'ying bor. Men daraxt chopyapman. Ko'p kun yashagin kelayotgandir. Ya obunachilarga ham bir bala la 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 deb tur. Voy, voy, oldimga yugurib kelgan ertalab bo'lib qoldi. Yo, ye, WhatsApp negro po'qla, bla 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 bla. Obunachilar zerikib ketibdi-de. Menga aytdi, kommentariyada yozishdi, men o'qib qoldim. Zerikib ketdik, gapirib turinglar deyishdi. To'g'ri, obunachilarga ham qiyin. Targot mehashotni qonni ochib talini bugadik. Bugun atakkacha o'ra olamizmi? Yo'q. Jijja joyi. Men ovqat to'playman, ovqat Chichcha joyi. Ovqat to'playman. 25 ta ovqat to'plaganman. Atakka o'zi eplab turasan ungacha. Yana 6 ta yasasak, menimcha yetsa kerak. Bitta metal ham olib kelsak. Bitta metal ham olib kelaman. Topma? Metalimiz ham juda kam qoldi. Bilganingni qil. Menga ovqat yig'ib bersang bo'ldi. Ovqat yeyman, yeyman, ichaman, chichaman, yotaman, uxlayman. 4 minut bo'ldi. Rosa zo'r yashayapmiz, lekin maktab borda mazgisi shu. Bitta mazgisi shu, to'g'rimi? Aytgan xin degan. Maktab bo'lmaganda edi. Mazza qilib o'ynardim. Mazza qilib, rekordlar urib. Sal sabr qilsam kitoblarimni topshirib yuboraman, man keyin maktabga chiqaman baribir. Zerikib ketaman uyda. Ish qilaverib. Undan ko'ra maktabda sekin o'qib yurganim yaxshi. Men ikkita anu yasolayman. Ovqat to'pladingmi? Qoping. Yana ikkita ovqat bo'lsa bo'ldi, qopim to'ladi. Уже bazani ham o'rab tashlaymiz. Voy qotdim, voy qotdim. Voy voy, bla bla bla, qotdim. Men bitta daraxt chopib kelsam 36 ta kerak. Ikkita daraxt chopib kelsam, ana 3 ta yasaymiz. Hozir men ovqat to'pla olmayman. Qotyapman. Voy o'ldim. Voy o'lmay qoch, bo'ldi. Ovqat to'pla va hammasini o'zim qilaman, uyda yur. Mana senga 25 ta ovqat. Mana 24 ta ekan. Hamma bolalar ichkaridan, ay, bitta, ikkita bola, uchinchi, ikkinchi bola qani? Ikkinchi bola. Voy yo'qolib qoldi ikkinchi bola. Ko'chaga chiqib ketdi. So'yama ikkinchi bola qansa? Hozir o'lamiz kam. Men tepaga chiqdim. Hayır. Hozir chiq. Yaxshimas, chiq. Qilamiz, o'laymiz shuni ham. Ulug'imizni qara. Biram ko'pki. Itarma mani. Otolmayman bo'lmasam. O'sha bazamiz o'sha o'ralgan bir itargani uchun ko'rmayapman endi. 4 ta hammasi mana shu teshuvdan kiryapti. Bittasini ham o'ldirgani yo'q. U yoqda kirganlar o'sha yerda o'lib ketadi. Hech qaysi kirmabdi. O'zing yo'q qilasan? Sanchi? Men qarashaveraman. O'zi o'qim ham qolmaydi yaqinda. Meni rifleimda kam o'q. 15 ta o'qim bor ekan. Nechta qoldi? Nechta qoldi? Ertaga baza o'raymiz. Oxirigacha. Faqat sen o'ldiryapsan-a? Men rifleimni saniki tugasa o'zimni rifleimni bo'ldimi? Bitta qoldimi? Yo'q, anta kamonchi. Hey! Bitta qoldimi deganimda hindiganingga men ham tushib yuboraman. Kamonchini o'zim hal qilib yuboraman. Ikkita ekan. Mana o'yil yotibdi. Ko'rdim. Men senga qarashyapman. Bo'ldimi? Yo'q. Bitta kulchis bor. Yo'q, ovqatlar ham o'sibdi. Всё. Bo'ldi? Ha. Men ko'chadagi anuni olib kelaman. Yadroni. Bilasanmi, men senga o'xshab ketgan. Men yadro bilan yadroni chitashtirib. Alimni ko'rmach, alimni ko'rmach. Rekord urushga ura olamiz. 42. Rekordga yopishib olding. Baqirib yotursin, o'sha yerdagi odamlar o'chirib. Voy voy, yo'q. Yo'q, shart. Ayoqqa ne pul ko'p qo'yding? O'sha yerdan kirmaydi, kanishni. Yopib bo'lgandan keyin. Bo'pti. Lazi, molotokka beraman-da. O'sha yerda uzunroq qilib qo'y. Kalta bo'lganiga hammasini o'ldira olmayapmiz. Ana o'sha molotok. U ovqat yesa. Lazi ovqat. Yana 2 dona yasasak o'rirkanmiz ba'zani. Uning uchun men qopimni to'ldirib daraxt chopishim kerak. Sal uzunroq qilsang, ular kirguncha o'ladi-da. Material uzunroq tashqariga ham chiqadi. Yoki AFK qo'yib ketamizmi? Keyin AFK chiqolmaymiz biz. Yo'q, qornimizni to'ydirib ketamizda. Hozir 12 Yana qornimiz ochadi. Yo'q, o'sha qornimiz ochguncha qanday yashab turamiz bazani o'ragandan keyin. Qornimiz ochib tugaguncha. Bo'ldi, rekord qurolmaymiz. Sen rekord urishga yopishib olding. San darsing 1:10da. Qo'shimcha. Mana 1:10da ketsammikan, 1:10larda. Negaligini aytaymi? Vaqtli borib nima qilaman? Baribir darsing vaqtli boshlanadi-yu. Yo'q, endi kitoblar tugadi-ku. Bo'ldi, baza o'raldi уже. Уже o'raldim. Mana ikkitani qo'ysam. Aka, bazani o'radik. Молодец. Уже. Cho'tki qilib. To'xta, to'xta, men kirib olay. Kirdingmi? O, mana bitta ochiq joy qolib ketdi. Voy. Qani? Polka qo'yamiz. Mana polka bor. Yo'q, jim tur. Mana bu yoqqa yollamachasi qilib. Mayli, qo'yib tur. Keyin hozir o'zim yopib boraman o'tdi. Sal xunukroq qilib bo'lsa. Hozir. Urre, baza. Ikki toqat menga. Ikki toqat menga. Yo'q, ikki toqat menga, ikki toqat senga. Molotokka berib tur. Molotok mendami? Bo'ra bu joyga qolib ketdimi, yig'layapti. Hozir sen hali ham anaqani. Ana yopdim. Qara, yopdim teshikka. Senga ham mana ikkinchi bola. Ikkinchi hamma bola uyda. Endi bizani nima ishimiz bor? Endi rasmga tushishimiz kerak. Mana ham ovqat pishib turgan paytim. Ikkinchi ovqat ham menga hozir senga tayyorlab beraman. 12 minut bo'ldi, oxirgi qism. Bo'ldi, tugadi. Do'stlar, video tugadi. Biza yashashimiz mumkin, lekin video tugadi. Hammanglarga xayr. Bizni kuzatganingiz uchun rahmat. Bo'lib.